Assalomu alaykum. Sport mamlakat nufuzini ko'tarishda eng yaxshi vosita, ayniqsa Olimpiya o'yinlarida ishtirok etish har qanday davlat uchun ham, sportchi uchun ham ulkan yutuq. Yana bir necha kundan so'ng 2024-yilning eng muhim sport musobaqasi Paris shahrida bo'lib o'tadigan yozgi Olimpiya o'yinlariga start beriladi. 26-iyul 11 avgust kunlari o'tkaziladigan mazkur nufuzli turnirda 206 mamlakatdan 10 mingdan ortiq sportchi ishtirok etishi kutilmoqda. 40 ta sport turida 329 ta medallar to'planishi uchun bahslar bo'lib o'tadi. Va shubhasiz sizu bizning e'tiborimiz sportchilarimizning ushbu musobaqadagi ishtirokiga qaratiladi. Xo'sh, olimpiyachilarimizdan katta sport forumida qanday natijalar kutamiz? Tayyorgarlik bosqichlari maromida bo'ldimi? Bugun shular haqida suhbatlashamiz. Studiyaga taklif etilgan ekspertlar bilan sizlarni tanishtirib o'taman. Sherzod Toshmatov, Milliy Olimpiya qo'mitasi raisi o'rinbosari. Anvar Mursoqulov, Milliy Paralimpiya qo'mitasi raisi maslahatchisi. Hikmat Toshmatov, Sport vazirligi bo'lim boshlig'i. Hamda San'at G'ulom Nazarov, yengil atletika bo'yicha Respublika oliy mahorat maktabi direktori. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Studiyamizda xush ko'rdik. Aytish kerakki, har bir davlat o'zining shu sportdagi salohiyatini, nimalarga qodirligini ko'rsatish uchun bu Olimpiya o'yinlari bu katta bir maydon hisoblanadi. Shuning uchun ham alohida bir dasturlar, alohida bir resurs, mablag' ajratgan holda ushbu har 4 yillikning muhim nufuzli musobaqasiga tayyorgarlik ko'radi. Jumladan O'zbekiston ham o'sha Tokio Olimpiadasi tugashi bilan davlatimiz rahbarining tegishli qarori, farmonlari imzolandi va shundan so'ng Paris Olimpiadasiga tayyorgarlik boshlandi. Sportchilarimiz mana endi shuni aytib o'tganimizdek, bir necha kundan so'ng musobaqa boshlanadi. Litsenziyalar qo'lga kiritildi. Shundan kelib chiqadigan bo'lsak, Shirzaka, sizga yuzlanmoqchi edim. Tokio Olimpiadasidan so'ng bu Paris Olimpiadasigacha bo'lgan jarayon qanday kechdi? Tayyorgarlik, seleksiya, murabbiylar, dasturlar qabul qilish, federatsiyalar bilan ishlash qanday tashkil etildi ishlar? Olimpiya o'yinlari 4 yilda bir marta bo'ladi. Bu har bir dunyoda sportchining bir ezgu niyati shu Olimpiya o'yinlarida ishtirok etib bir nufuzli o'rinlarni qo'lga kiritish. Tokio o'yinlari 21 yil pandemiyaning hisobiga bo'lib o'tgan bo'lsa, 3 yil davr mobaynini qovatdi. To'g'ri, o'ta yangi nomli kashf bo'ldi. Medallar qo'lga kiritildi, lekin kamchiliklar ham ko'p bo'ldi. Qo'lga kiritilgan natijalar bu tarix bo'lib qoladi, lekin kamchiliklar o'zimizga bilan qaytadi. Shu kamchiliklarni sport vazirligi, mutaxassislar, murabbiylar, sport turlari bo'yicha yig'ilishib muhokama qilindi. Avvalambor eng muhim dasturul amal, eng sharoit. Sharoit bo'lmasa tayyorgarchilik bo'lmaydi. Unga avvalambor hurmatli prezidentimizning imzolangan qaror farmonlari eng muhim dasturul amal bo'lib keldi. Ya'ni sharoit bor, reja bor, tayyorgarchilikni olib borishimiz kerak. Maqsad bor. Kamchilik ustida ishlar. Nimadan boshladik? Ya'ni har bir respublika kesimida shahar, tuman, viloyat bosqichlari musobaqalari sport federatsiya, sport vazirligi hamma birgalikda o'sha yerda musobaqalar tashkil qilishga harakat qildik. Har bir sport turini elidan o'tkazib olib, qanaqa toifada, ya'ni iqtidorli, lekin texnik-taktik tarafdan hali yetarli darajada sportchimizga kerak bo'lgan sportchimiz bor. O'shanda kelib chiqqan holatda biz tayyorgarchilikni boshlashimiz kerak. Rejani qo'ydik, maqsadni qo'ydik, kamchiliklarni ko'rib chiqdik. Hamma sharoitlar bor, sport turlari bo'yicha o'tkazishni boshladi. Ya'ni o'sha o'tkazishni boshlab turib, asosiy terma jamoaga sport vazirligimiz bilan birgalikda markazlardan, Olimpiya va Paralimpiya markazlaridan sportchilarimizni yoki oliy mahorat sport maktablari bilan birgalikda hamma birgalikda yig'ilishib shakllantirishni boshladi. Keyin buni analitika, ya'ni shu sport turi mana shu berilgan sharoitlardan, yaratilgan sharoitlardan qay darajada har bir sport turi bo'yicha ishtirok etib, reyting musobaqalar bo'ladimi, kvalifikatsiya musobaqalar bo'ladimi, kompleks musobaqalar bo'ladimi, qay darajaga yetib boradi, qanaqa tayyorgarchilik ko'rishimiz kerak, oldimizga maqsad qilib qo'ydik. Va birga hammasi bitta mexanizm bo'lib, nimaga bitta mexanizm har doim ko'pincha ta'kidlab o'taman, hamma o'zini ishini qilmasa bir natijaga erishish qiyin bo'ladi. Ya'ni aytmoqchimanki, doktorlar o'zini farmakologiyasini, o'zini nazoratini kuchaytirish kerak. Doping yo'nalishi bo'yicha dopingga tushmaydigan har ma dori vositalarini vaqtida har bitta murabbiyni, sportchini ogohlantirish kerak. Va albattaki
oldida turgan natijalarga ta'sir qiladi va hamda ularga kerakli bo'lgan sport anjomlari, ya'ni zamon talablariga javob beradigan. Mana hozir qarasak, har bir sportchimizda zamon talablariga javob beradigan eng zo'r sport inventarlari bor. Birdan 5-chi o'ringacha bo'lgan bo'lsa, brendlar deylu, o'shani birinchi yoki ikkinchi o'rindagi brendlarida olgan sport anjomlarida tayyorgarchilikni olib boryapti. Bu albattaki O'zbekiston o'sish dinamikasi har bir soha kabi sportda ham juda kattaligini bu dalilidir. O'shanga aytib o'tamanki, bu strategiyaga asosan shahar, tuman, viloyat va respublika bosqichlaridan o'tib kelib jamoa shakllandi. Endi jamoa shakllangandan keyin sharoitimiz bor. Mahalliy o'quv yig'in mashg'ulotlari, xalqaro o'quv yig'in mashg'ulotlarini rejaga asosan olib borib hamda oraliqda bo'lgan kompleks musobaqalarda ishtirok etish. Ya'ni kompleks musobaqalarda xabaringiz bor, pandemiyadan keyin boshqa kompleks musobaqa yo'q edi, Islom birdamlik o'yinlari bo'ldi. Hamma o'shanga tayinlandi. Undan keyin mana kompleks musobaqalarda Osiyo o'yinlari bo'ldi. Hamma pandemiyadan keyin o'shanga tayinlandiki, chunki o'zini tayinlangan cho'qqisini mahoratini o'sha yerda ko'rsatish kerak. Nimaga beradiki, u qay darajada tayyorgarchilik ketayotgan. Ya'ni bitta sportchi 1 yilda eng kuchli yetib borgan formasini har doim bir xilda o'sha olmaydi. Ya'ni bizga ham tayyorgarchilik qilganda har bir sport turi bo'yicha ham aytamizki, mana shu sport turi bo'yicha shu yerga borasan yoki shu yerga borasan deb murabbiylar aytadi, lekin biz maslahat bilan har doim yutuqni qo'lga kiritib kelish bo'lmaydi. Lekin uni kerakli, nufuzli musobaqaga to'g'ri taqsimlab tayyorlab borish eng asosiy maqsadimiz. Shundan kelib chiqqan holatda xalqaro o'quv yig'in mashg'ulotlarini ham chetda qilishimizning sabab o'sha yerda o'zimizda eng kuchli sportchi bo'lsa, undan keyingi bittadan sportchi olib turib, o'tdi kuchli sportchilar bilan raqobatlashamiz. Ya'ni ertaga xalqaro arenalarda o'shalar bilan ko'rishamiz. Lekin mahalliy o'quv yig'in mashg'ulotlarida ham quvonarli holat shundaki, sport inshootlari zamon talablariga javob beradigan holatda yangitdan yoki rekonstruksiya bo'linyapti, yoki qurilib ketdi, yangi barpo etilyapti. Ular talpinlayaptiki, bizga kelib o'quv yig'in mashg'ulotlarini O'zbekiston Respublikasi hududida o'tkazilib deb. Ya'ni o'zi o'sha har bir sport turi bo'yicha juda kuchli bo'lgan davlatlar ham dinamikani qarab chiqsa, bizga kelishi, bizda o'tkazilishi, bizda birgalikda xalqaro o'quv yig'in mashg'ulotlarini o'tkazish talablari juda ko'p tushyapti. Bu albattaki O'zbekistonda hamma sharoit rivojlanib kelayotgani, sharoitlar yaratilayotgani, tinchlik, xotirjamlik bo'layotgani yaqqol dalildir. Nechta sport turlarimiz bo'yicha ham hurmatli prezidentimiz, hukumatimiz tomonidan hamma shart-sharoitlar yaratib berilyapti va hurmatli prezidentimiz tomonidan imzolangan qarorlarni qarab chiqsa, har bitta sport turini rivojlantirish nechta qaror chiqdi 3 yil mobaynida. Albattaki bu o'sha sport turini rivojlantirishga katta dalolat bo'lib kelyapti. O'ylaymanki, yaratilgan sharoitlarni unumli, maqsadli, to'g'ri foydalangan holatda, to'g'ri kamchiligimiz bor ustida ishlagan holatda to'g'ri taqsimlab borib, mana hozirgi kunda ko'pgina sport turlarimizni Fransiya davlatida nimaga degan savol bo'ladi. Bir paytda aytardiki, o'sha iqlim sharoitlarini o'rgan, aklimatizatsiya, adaptatsiya deyilganda u ko'p ma'no bor. O'sha yerga borib, iqlim sharoitini o'rganib, o'sha havodan nafas olib, o'sha yerda ovqatini yeb, kerak bo'lsa mana qo'shimcha farmakologiya bo'ladimi, qo'shimcha olib ketiladigan o'zimizning ovqatlar bo'ladimi, hammasi tayyorlanib, sport vazirligi bilan birgalikda barcha federatsiya assotsiatsiyalar bilan birgalikda hamma sharoit o'sha yerda qilib berilyapti. Hozirgi kunda boshqa olimpiadalarga qaraganda sport turidan ham ko'proq qatnashamiz, 19 ta sport turida va 90 ta sportchilarimiz bilan Parijda bo'lib o'tadigan olimpiya o'yinlarida ishtirok etamiz. Anvar aka, 26-yil 11 avgustda o'tkazilgandan so'ng, olimpiya o'yinlaridan so'ng 28 avgustda paralimpiya o'yinlari aynan Parijda boshlanadi. Albatta, bunga ham alohida e'tibor qaratilyapti. Tayyorgarlik dasturlari, litsenziya masalalari, chunki o'sha prezident qarori farmonlariga e'tibor qaratadigan bo'lsak, olimpiya va paralimpiya o'yinlariga tayyorgarlik bir xil ko'rinish
bir xil mablag', bir xil resurs ajratishga imkon darajasida harakat qilingan. Shundan kelib chiqadigan bo'lsak, paralimpiya yo'nalishida hozir vaziyatimiz qanday? Nechta litsenziya qo'liga kiritildi? Darhaqiqat, bugungi kundagi barcha shu sa'y-harakatlarimiz Parij o'yinlariga qaratilgan. Agar 2021-yil shu Tokio o'yinlaridan keyin tahlil qiladigan bo'lsak, biz Tokioda qo'lga kiritilgan yutuqlar, shu bilan mavjud kamchiliklarni paralimpiya o'yinlari o'tiboq tahlil qilishni boshladik va tegishli tavsiyalarni, tegishli takliflarni biz hukumatga kiritdik va shu asosida davlat rahbarining tegishli qarorlari qabul qilindi va bugungi kunda mazkur qarorlar asosida faoliyat yuritib kelyapmiz. Endi 2021-yildan boshlab biz agar sport turlarini tahlil qiladigan bo'lsak, paralimpiya sport turlari mavjud 22 ta sport turi bo'ladigan bo'lsa, biz 2021-yilda 8 ta sport turi bilan ishtirok etganmiz. Ha, bugungi kunga kelib orada mana 3 yil o'tib, shu seleksiya ishlarini kuchaytirilishining natijasida va respublika chempionatlariga ko'proq e'tibor qaratishlar natijasida para sport turlarining geografiyasi ochdi va bugungi kunga kelib Parij o'yinlarida biz 9 ta sport turlari bilan ishtirok etishga muvaffaq bo'ldik. Bugungi kunda shu Parij o'yinlariga tayyorgarlik ko'rayotgan 63 nafar sportchilarimiz tomonidan shu 55 ga yaqin litsenziya qo'lga kiritilgan va bu tugadi deganimiz iyul oyining oxirida Xalqaro paralimpiya qo'mitasi tomonidan yana shu qo'lga kiritilgan natijalarni hammasi tahlil qilinib, reyting natijalariga ko'ra yakuniy litsenziyalar soni e'lon qilinadi. Va bugungi kundagi asosiy bizning rejamiz shu 85 ta reja litsenziyani qo'lga kiritish reja qilganmiz va o'ylaymanki, bugungi kunda shu rejani amalga oshiramiz va maqsadga erishamiz. Endi jamoalarimizning bugungi kundagi harakati shu barcha 9 ta sport turlarimiz bo'yicha 70 ga yaqin sportchilarimiz bugungi kunda o'quv yig'in mashg'ulotlarida, shundan 4 ta para sport turlari bo'yicha xalqaro o'quv yig'in mashg'ulotlariga jalb etilgan. Bugungi kunda shu para velosport, para kanoe, para akademik eshkak ishish sport turlarimiz hozirgi kunda xorijiy davlatlarda xalqaro o'quv yig'in mashg'ulotlariga jalb qilingan va avgust oyini 1-10 kunligida para yengil atletika bilan para suzish sport turlarimiz ham jalb etiladi. Musobaqalarni agar bu yilgi shu 17-chi marotaba o'tkazilayotgan paralimpiya o'yinlarini tahlil qiladigan bo'lsak, shu 150 ga yaqin davlatlar ishtirok etadi. Unda 5000 dan ortiq para atletlar, sportchilar 22 ta sport turi bo'yicha jami 549 ta medallar jamlanmasi uchun kurash olib borishadi. Va shu qatorida O'zbekiston milliy terma jamoamiz ham shu medallar uchun kurashadi. Har bitta litsenziyaning orqasida juda katta mehnat turadi. Shu yerda murabbiy, shtab, federatsiya, umuman katta bir jamoani e'tirof etishimiz shu litsenziya yoki sportchi natijasida ularning mehnati katta va bevosita bundan tashqari mas'ul bo'lgan vazirlik tashkilotlarining ham sharoit yaratib berishda, o'quv yig'in mashg'ulotlarini tashkil qilishda o'rni alohida. Shundan kelib chiqadigan bo'lsak, hukumatga sizga savolim, sport vazirligining aynan mana shu litsenziyani qo'lga kiritish, o'quv yig'in mashg'ulotlarini o'tkazish, umuman sportchilarimizni o'sha olimpiadaga munosib tayyorgarlik ko'rishida ishtiroki qanday bo'ldi? Tayyorgarlik jarayonida boya sal aytib o'tilgan prezident qarorlari an'analarni amalga oshirilishi, xususan o'sha 2021-yildagi 52-81 sonli qarori, undan so'ng 1 yildan so'ng 127 sonli qarorlari aynan shularni amalga oshirish orqali haqiqatdan natijalarga erishish aynan poydevori bo'lib, men ham o'sha fikrga qo'shilib aytgan bo'lar edim. Umuman olganda bu yerda tayyorgarlikda faqatgina sport vazirligi emas, aynan O'zbekiston paralimpiya qo'mitasi, O'zbekiston milliy olimpiya qo'mitasi, undan tashqari har bir sport turi bo'yicha olimpiya sport turlari bo'yicha aynan federatsiya va assotsiatsiya, shuningdek bizdagi aynan respublika oliy sport mahorat maktablari bilan birgalikda tizimli ishlar olib borildi. Shuningdek, aynan mana shu Tokio olimpiya o'yinlari bilan Parij olimpiya o'yinlarining o'rtasidagi o'sha davr siklini oladigan bo'lsak, tizimda ham umumiy o'zgarishlar bo'ldi. Xususan olimpiya paralimpiya sport turlariga tayyorlash markazlarini tashkil etilganligi, undan so'ng sport maktablarida o'zgartirishlar berilganligi, yana bir balkim bu olimpiada keyingi olimpiadagilarga ham ta'sir qilishi mumkin bo'lgan vazirlik stipendiyasini ta'sis etishini birma-bir sanab o'tishim mumkin bo'ladi. Umuman yilma-yil tayyorgarlik davrida vazirlik tomonidan Vazirlar Mahkamasi farmoyishiga asosan kalendar reja tasdiqlanib keladi. Aynan o'sha tasdiqlangan taqvim rejaga asosan sportchilarning aynan milliy terma jamoalar larning o'quv mashg'ulot yig'inlari, xalqaro o'quv mashg'ulot yig'inlari, undan tashqari o'sha musobaqalar, yo'llanma beruvchi ba'zi musobaqalarga ham aynan o'sha moliyaviy tarafdan ko'maklashish jarayonlari bo'lib o'tdi. Yengil atletikada bu yilgi natijalar qanday? Ya'ni bu olimpiadada qanday natijalar kutilyapti o'zi? Nechta litsenziya bilan boryapti sportchilarimiz ularni? Aynan musobaqagacha bo'lgan qanday bir jarayonlarni bosib o'tishdi? Prezidentimizning 52-81 qarorlariga asosan yengil atletika bo'yicha milliy terma jamoasi o'zining Parij olimpiya o'yinlariga tayyorgarlik dasturini belgilab olgan.
o'sha 2021-yilda u dasturga muvofiq O'zbekiston Milliy Olimpiya Qo'mitasi Sport vazirligining yordami bilan qo'llab-quvvatlovi bilan rejaga muvofiq xalqaro o'quv mashg'ulot yig'inlari, mahalliy o'quv mashg'ulot yig'inlari, nufuzli aynan reyting ballarini beruvchi musobaqalarda faol ishtirok etib, mana bu yil mana iyun oyini 30-iyun kuniga qadar rejaga muvofiq o'quv mashg'ulot yig'inlari va litsenziya musobaqalarda ishtirok etib keldi. Mana shu litsenziya musobaqalarda ishtirok etib, olimpiada o'yinlarida ishtirok etish uchun reyting ballarini jamg'argan holda hozirgi kunda 5 ta sportchimiz olimpiya o'yinlariga yo'llanmani qo'lga kiritdi. Shundan marafon yo'nalishida Shohruh Davlatov sportchimiz aynan olimpiya normativini bajargan holda Ispaniyaning Valensiya shahrida bo'lib o'tgan marafonda aynan olimpiya normativini bajargan holda olimpiya o'yinlariga yo'llanmani qo'lga kiritdi. Qolgan 4 ta sportchimiz reyting ballari evaziga olimpiya o'yinlarida ishtirok etadigan bo'ldi. Olimpiya o'yinlariga tayyorgarlik jarayonida bizning sportchilarimiz nafaqatgina tayyorgarlik ko'ribgina qolmay, Osiyo o'yinlarida, qit'a chempionatlarida yuqori natija bilan ishtirok etib, o'ziga xos olimpiya o'yinlariga tayyorgarlik bosqichini o'tashdi. Xususan Osiyo o'yinlarida yengil atletikaning eng yosh iqtidorli sportchilaridan biri Sharifa Davronova u davrda 16 yosh edi. 16 yoshda Osiyo o'yinlari kattalar o'rtasida oltin medalni qo'lga kiritdi. Mana ilk bor milliy terma jamoamiz tarkibida mana mazkur sportchimiz 17 yoshda hozir olimpiya o'yinlarining yengil atletika turida eng yosh sportchi sifatida qayd etilgan va mana hozirgi kunda yo'llanmani olib tayyorgarlikning so'nggi bosqichini hozirgi kunda sportchilarimiz bilan birgalikda Estoniya davlatida olib borishmoqda. Shohruh Davlatov sportchimiz bo'lsa, aynan marafon yo'nalishida chempionlar yurti hisoblangan Afrikaning shu Keniya davlatida o'zining so'nggi tayyorgarlik bosqichini, olimpiya o'yinlariga tayyorgarlik bosqichini olib bormoqda. Olimpik loyihasi o'sha Timur Kapadze boshchiligidagi jamoa qanday bu g'oya paydo bo'ldi va ular ishonchni oqlashdi va maqsadni uddalashdi, ya'ni belgilangan vazifani bajarishdi, ya'ni olimpiya o'yinlariga litsenziyani qo'lga kiritish. Chunki bundan oldin ko'p urinishlar bo'lgan, turli xil sabablar, obyektiv subyektiv sabablarga ko'ra litsenziyadan chetda qolgandik. Ana endi litsenziya qo'lga kiritildi. Ko'pchilik uchun to'g'risini aytish kerak, futbol O'zbekistonda millionlar o'yini, birinchi raqamli sport turi, shuning uchun ham ularning ishtirokiga bevosita qiziqishadi, kuzatishadi, ko'rib borishadi. Shundan kelib chiqadigan bo'lsak, bundan keyin ham mana shu loyiha davom etadimi, ya'ni shunga o'xshash, ya'ni keyingi sikl uchun Los Angeles olimpiadasigacha va bu loyihani shu aytib o'tganimdek qanday boshlangan edi, qanday maqsad qo'yilgan edi va qanchalik uddalandi va keyingi bu loyihaning davomi qanday bo'ladi? Kerakli tayyorgarchilikni sportchi sifatida, murabbiylar sifatida rejaga asosan barcha mutasaddi tashkilotlar bilan birga tayyorgarchilik qilib borishdi, litsenziyani qo'lga kiritishdi. Rejaga, puxta rejaga asosan. U yog'iga ham xudo xolisa maksimal eng yuqori o'rinlarni qo'lga kiritib qaytishadi degan umiddamiz. Chunki futbolchilarimiz eng asosiysi tayyor, bir-birini tushunadi, oldiga maqsadini qo'ygan va maqsad sari intilyapti. O'ylaymanki, xudo xolisa yaxshi natijalar bilan qaytishadi. Rivojlanish jamoaviy sport turlariga qaytsak, ahamiyat bersak, butun dunyoda klub bo'yicha tizimi juda rivojlanib bormoqda va o'sha davlatda ham yaxshi natijalar qo'lga kiritib kelishyapti. Albattaki, bizga oxirgi yillarda ahamiyat bersangiz, hamma sharoitlar yaratilyapti. Ya'ni oliy sportda klub yo'nalishlari ham bitta federatsiyalarda emas, butun respublikamiz bo'yicha barcha sport turlari bo'yicha klub tizimasi yo'lga qo'yilyapti. Ya'ni undan iqtidorli yaxshi sportchilarni saralab olsak, ular birga o'yin olib borishsa, hamda xalqaro arenalarda iqtidorini oshirish maqsadida kuchli komandalar bilan o'sha o'quv yig'in mashg'ulot bo'ladimi, musobaqa bo'ladimi xalqaroni olib borishsa, rejaga asosan o'ylaymanki, Los Angelesda xudo xolisa boshqa jamoaviy sport turlaridan ham litsenziyani qo'lga kiritamiz. Tokio o'yinlaridan keyin Olimpiya qo'mitasi birgalikda futbol assotsiatsiyasi bilan, sport vazirligi bilan o'tirib, kamchiliklar bo'yicha ishlab chiqildi. Ya'ni shunaqa to'xtamga kelindiki, o'sha mutaxassislar taklifiga ko'ra, murabbiylar taklifiga ko'ra bitta olimpik o'sha jamoasini tashkil qilish klubini. Ya'ni bu davom ettirish degan maqsadda albattaki davom ettiriladi. Chunki bu o'zining natijasini berdi. Mana ilk marotaba olimpiya o'yinlariga albatta bu qiyin, xabaringiz bor, litsenziyani qo'lga kiritish oson emas. Shunga litsenziyani qo'lga kiritdi. Ya'ni buni davom ettiramiz. Buni o'ylaymanki, bitta
U23 deyilgandi emas, undan U20, ya'ni bosqichma-bosqich yosh iqtidorli sportchilarni saralab borib, unga klublar tashkil qilib, hamda undan ham puxta, undan ham kuchliroq shu olimpik klubini mutaxassislar gapiga ko'ra tashkil qilinadi. Navbatdagi siklda ham aynan shunga o'xshash loyiha davom ettiriladi. Albatta. Anvar aka, paralimpiya yo'nalishida jamoaviy sport turlariga e'tibor qanday rivojlantirilyapti? Bizning ichki imkoniyatimizdan kelib chiqib, qaysi yo'nalishlarda biz natija ko'rsata olish imkoniyatimiz bor? Albatta, bugungi kunda O'zbekiston Milliy Paralimpiya Qo'mitasi tomonidan jamoaviy sport turlariga alohida e'tibor qaratilgan va bu borada joylarda shu tashkil qilinadigan sport ta'lim muassasalarida yangi tashkil qilinayotgan parasport guruhlari ayniqsa shu jamoaviy sport turlarini tashkil etadi. Endi bugungi kunda shu Parij Paralimpiya o'yinlarida jamoaviy sport turlaridan eng kuchli bizda hozirgi kunda sanaladigan, ya'ni top kuchli uchlikda turadigan, peshqadamlik qilayotgan bu para yengil atletika sport turimiz hisoblanadi va eng ko'p litsenziyani ham shu para yengil atletika sportchilari taqdim etdi va bugungi kunda shu asosiy umidimiz shu para yengil atletikachi sportchilarimizdan. Va shuni alohida aytib o'tish joiz, oxirgi so'nggi yillarda, ya'ni o'tgan yilgi shu para Osiyo o'yinlarida ham para kanoichilarimiz yaxshi natijalar ko'rsatishni boshladi va bu so'nggi o'tgan shu jahon chempionatlarida ham o'zlarining iqtidorini namoyish etishdi va oldimizda turgan shu Parij o'yinlarida ham para kanoichilarga alohida bir e'tibor qaratyapmiz. Shu bilan bir qatorda yakka kurash sport turlaridan para taekvondo bu hozirgi kunda eng rivojlanib kelayotgan va kuchli sportchilarimiz dunyo reytingida yuqorida o'rin olgan sportchilarimiz ham ishtirok etib kelyapti. Shu para taekvondo sport turidan ham alohida yaxshi natijalar kutishni umid qilyapmiz va shuni alohida ta'kidlab o'tish joizki, bugungi kunda shu 64 nafar sportchilarimizdan ilk bora 34 nafar sportchimiz, ya'ni yosh sportchilarimiz bu ilk bora Parij Paralimpiya o'yinlarida ishtirok etishyapti va shu yosh sportchilarimizga juda katta bir imkoniyat yaratilgan bugungi kunda va ulardan ham yaxshi natijalar kutib qolishni umid qilyapmiz. Albatta, bu yil o'sha bu siklda yangi bir nomlardek, yangi yo'nalishlardek, ayrim yo'nalishlarda rekord natijalarni ham qayd etdik. Bu o'sha litsenziya qo'lga kiritishdan nuqtai nazardan bu bevosita shirizdagi taekwondo VTF haqida sizdan so'ramoqchi edim. Bevosita mas'ul sifatida mazkur yo'nalishga nafaqat shu olimpiya boshqa federatsiya, balki mana shu yo'nalishda 5 ta litsenziya qo'lga kiritildi. Avvalgi suhbatlarimizda aynan litsenziya turnirlari davom etayotgan paytda bu yerda e'tiborsiz hech narsa bo'lmaydi. Bu o'zingiz aytgandek, ya'ni har bir detalga e'tibor qaratishimiz kerak, har bir jihatga, o'shani musobaqalarda sportchilarning ishtiroki, tayyorgarligi, murabbiy tayinlash, seleksiya masalalari. Umuman bu 5 ta litsenziya qanday maqsad qo'yilgan edi? Ya'ni 5 ta litsenziyani qo'lga kiritish imkoniyatimiz bormidi? Maqsad qanday qo'yilgan edi shu sikl boshida? Sikl boshida xabaringiz bor, umumiy bitta davlat kvalifikatsion musobaqada qatnashish huquqiga ega bo'ladi, faqatgina 2 nafar erkak sportchi, 2 nafar ayol sportchi. A reytingdan qo'lga kiritishi to'xtalib o'tsak, reyting u 2 ta olimpiya jarayonida yig'ilib boradigan musobaqadan musobaqaga. Ya'ni juda ko'p, ya'ni bitta sportchingiz bo'lsa, 7 yil mobaynida siz reyting yig'ib borishingiz kerak. O'shandagina ehtimoli ko'proq bo'ladi qo'lga kiritishingiz litsenziyani. Lekin bizda oldimizda turgan maqsadda ahamiyatlisi nima dediki, Ulug'bek Rashidov, Nikita Rafalovich to'g'ri ishtirok etgan bo'lsa Tokio Olimpiya o'yinlarida. Lekin qo'shimcha yosh iqtidorli yana sportchilarni saralashni biz davom ettirib kelganmiz. Ya'ni Jaysunov Jasur, Ozoda Sobirjonova degan yosh sportchilarimizni saralanib olib, kvalifikatsion musobaqalarda ishtirok etib, litsenziyani qo'lga kiritishdi. To'xtalib o'tmoqchiman. Ulug'bek Rashidov, Svetlana Osipova reyting orqali litsenziyani qo'lga kiritdi. Faqatgina kvalifikatsion musobaqaga bitta ayol, ya'ni bitta erkak sportchimizga qatnashish huquqi qoldi. Ya'ni o'sha jarayonda bizning sportchilarimizga qatnashib, shu Ozoda Sobirjonova va Jaysunov Jasurlar litsenziyani qo'lga kiritishdi. Ayumisi 5-chi litsenziya bu Nikita Rafalovich reyting orqali, umumiy reyting orqali yaxshi o'rinda turgani uchun bu umumiy jahon taekvondo VT yo'nalishi ko'rib chiqib, ayrim davlatlar ishtirok eta olmaganlik sabab bizning sportchiga litsenziyani taqdim etdi va huquqini berdi.
o'sha sabab 5 ta litsenziyani qo'lga kiritdik. Yana bir narsani ta'kidlab o'tmoqchimanki, jamoaviy bahslarda ham qatnashish huquqini, litsenziyani emas, qatnashish huquqini qo'lga kiritdik. Ya'ni 28-yilda bo'lib o'tadigan Los-Anjelesda Olimpiya o'yinlarida jamoaviy bahslar litsenziya beriladi hamda medal taqiladi. Hozirgida faqatgina ishtirok etishadi, o'rin beradi. Ya'ni u qo'lga kiritdik degani Jahon Kubogida jamoaviy bahslarda 2-chi o'rinni qo'lga kiritib, qatnashish Parij o'yinlarida qatnash huquqini qo'lga kiritdik. Litsenziya deb nomlamaymiz, qatnashish deyamiz, lekin o'tda ham o'rin bo'ladi har bitta davlatga o'sha qatnashayotgan jamoaviy bahslarda. Bitta sportchi yillar mobaynida ko'pgina musobaqada qatnashib, ya'ni bitta sikl kamlik qiladi. Olimpiya sikli 4 yillik sikli juda kamlik qiladi. Unda har bir musobaqada yoki jahon chempionatida 1-2 o'rinlarni qo'lga kiritish kerak, chunki sabab juda kam ball ochkolar beriladi. Ushnaqa tayinlanib borilsa, ya'ni yangi nomlarni kashf etmasdan o'sha oldingi sportchilar bilan tayinlanib borilsa, 4 tagacha reyting orqali qo'lga kiritish mumkin. Har bir, masalan, erkak sportchilarda, ayol sportchilarda. Lekin agar siz bitta reyting orqali qo'lga kiritsangiz, faqatgina bitta sportchi har bir yo ayol yo erkakdan kvalifikatsion musobaqada qatnasha oladi. Ya'ni agar reyting orqali qo'lga kirita olmasangiz, ikkitadan sportchi qatnasha oladi. O'shanda har bir davlatga 4 ta sportchidan to'g'ri kelyapti. Boshqa davlatlarda bormi? Bor. Boshqa davlatlarda, lekin juda kam. Hozir hisoblab chiqsak, bir 8 ta davlatda umumiy 5 ta litsenziyani qo'lga kiritgan. Juda kam bu xabaringiz bor, juda ko'pgina davlatlar da'vogarlik qiladi. Natija qo'lga kiritildi, lekin oldimizda turgan Parij o'yinlari bor. Parij o'yinlarida, Olimpiya o'yinlarida har bir davlatlardan qatnashayotgan davlatlardan maksimal tarzda eng kuchlilar qatnashadi. O'sha raqibni minsmasdan uni puxta o'rganib, to'g'ri o'rganib, to'g'ri tayyorlanib borilishi kerak. Albattaki, buni bosqichma-bosqich tayyorgarchilik olib boramiz. Mana hozirgi kunda bizning sportchilarimiz Koreya davlatida taekwondo turi bo'yicha sportchilarimiz, albattaki, u har bitta o'tdi, mana har bitta institutda klublar tashkil qilingan, bir-biridan raqobatga kuchli, puxta tayyorgarchilik ko'rib yuradigan sportchilar. Milliy sport turi. Albattaki, uni har bitta universitetda kunma-kun o'sha yerda birga o'quv yig'i mashg'ulotlarini o'tkazyapti. Musobaqa davridagi musobaqalarni tashkil qilinyapti. Albattaki, bu o'zini xatolarini ustida ishlash, qo'shimcha texnik taktik mahoratini oshirish, oldinda turadigan raqiblar bo'yicha sportchiga keraklik bo'lgan mahoratni o'rganishga olib keladi. Albatta, bu murabbiylar nazoratida, shifokorlar nazoratida oldimizda turgan musobaqalarda jarohatsiz yetib borishimiz kerak, xudo xolisi. Shularni hammasini o'ylagan holatda maksimal tarzda tayyorgarchilik olib borishyapti. Hukumat, sizga yuzlanmoqchi edim. Albatta, biz hozir shu terma jamoa miqyosidagi sportchilarimiz, shu olimpiadaga borgan sportchilarimizni aytayapmiz. Ular ham shu mahalladan boshlashgan, shu o'zini tumanidagi to'garaklardan, misol uchun, shu terma jamoagacha bo'lgan yo'lni bosib o'tishgan. Umuman, sport vazirligi bilamiz, bevosita sport ommaviyligini oshirish yo'nalishida shu mas'ul hisoblanadi, vakolatli davlat organi hisoblanadi. Umuman, mana shu terma jamoagacha, mahalladan terma jamoagacha bo'lgan jarayon qanday tashkil qilingan, vazirlik tarafdan bu tizim qanday ishlaydi? Professional sportchi bo'lish uchun avvalambor u sportchini ommaviy sportdan biz saralab olib kelamiz. Hozirgi paytda sport tayyorgarligini biz aynan sport ta'lim muassasalari bilan misolida aytib berish mumkin bo'ladi. Respublikamizda 254 sport maktablari, 56 ta ixtisoslashtirilgan sport maktablari, 15 ta olimpiya va paralimpiya sport turlariga tayyorlash markazlari. Undan tashqari respublika oliy sport mahorat maktabi faoliyat ko'rsatmoqda. Aynan mana shu sportchilarning ta'lim bosqichlaridan oladigan bo'lsak, har bir mana shu salab o'tgan muassasalarim o'zlarini sportchini ma'lum bir darajaga yetkazish uchun rollari, o'rinlari bor. Xususan sport maktablariga birinchi saralab olingan sportchilar sog'lomlashtirish guruhidan tayyorgarlikni boshlashsa, keyinchalik ular sportga aynan bir yo'nalishiga ixtisoslashtirilgan sport maktablariga, undan keyin to'liq aynan o'quv jarayoni ham, undan tashqari tayyorgarlikka uzilmagan holda
bizga yordam beruvchi olimpiya paralimpiya markazlariga yo'naltiriladi. Qisqacha raqamlarda yana aytib o'tishim kerak, aynan hozirgi paytda sport ta'lim muassasalarida 500 mingga yaqin sportchilarimiz mavjud. Aynan shu sportchilarning ichidan kuchlilari bosqichma-bosqich saralanib borib turib, milliy terma jamoalarimiz, milliy terma jamoalarimizdan keyinchalik aynan o'sha litsenziya musobaqalarida o'zini litsenziya tartibiga ko'ra sport turlari bo'yicha tadbirlarda ishtirok etib turib, yo'llamalarni qo'lga kiritishyapti. Yana bir narsani qo'shimcha qilmoqchi edim, agar ruxsat bersangiz, hozirgi aynan uzviylik masalasida olimpiya paralimpiya sport turlari tayyorlash markazidan keyin hozirda Jismoniy tarbiya universiteti undan keyin mana respublika sport mahorat maktablarida aynan sportchilarimiz sport ta'limini olishayotgan bo'lsa, may oyida prezidentimiz qaroriga asosan sport akademiyasi tashkil etildi. Aynan sport akademiyasi ham xuddi olimpiya paralimpiya sport turlari tayyorlash markazi kabi sportchilar aynan bir joyda ham ta'lim, ham sport ta'limini, ham yotoq, hamda ovqatlanish bilan ta'minlanishi ham nazarda tutilgan. Bu orqali biz sportchilarni birinchi saralab olganimizdan aynan terma jamoa davrida, terma jamoagacha, terma jamoa vaqtida ham bir joyda ushlab qolgan holda iqtidorli sportchilarimizni tarqoq bo'lmasdan uzviylikni ta'minlab, keyingi kompleks musobaqalarga ham tayyorgarlik jarayonini ta'minlab berishimiz mumkin bo'ladi. Hozirgi kunda yengil atletikachilarimiz qayerda umuman musobaqagacha bo'lgan davrda qanday tayyorgarlik mashg'ulotlarini o'tashadi va ular bahslarni qachon boshlashadi? Oxirgi tayyorgarlik bosqichi qanaqa bo'ldi desiz, men bu savolingizga shunaqa javob beramanki, mana shu aprel, may, iyun oylari Toshkentda yengil atletika bo'yicha xalqaro musobaqalar oyligi bo'ldi desam, xato bo'lmaydi, chunki aprel oyida marafon bo'yicha Toshkent xalqaro marafoni World Athletics, ya'ni xalqaro yengil atletika uyushmasi tomonidan olimpiya o'yinlariga litsenziya yoki reyting ballarini taqdim etuvchi nufuzli xalqaro musobaqa Toshkent shahriga berildi. Bunda shu bizani yengil atletika sportchilarimiz munosib ishtirok etishdi, o'ziga yarasha tegishli reyting ballarini qo'lga kiritishdi. Undan tashqari may iyun oylarida 4 ta xalqaro bronza kategoriyasidagi, ya'ni yuqori ball beruvchi bu musobaqani ham olish O'zbekistonga, ya'ni Toshkentga olish bu ham juda oson emas. Sport vazirligining Milliy Olimpiya qo'mitasining ko'magi bilan bu musobaqani biz Toshkentda qabul qildik, buni shart-sharoitini yaratdik. Buni zamirida hozirgi ta'kidlab o'tganimizdek, 4 ta sportchimiz mazkur musobaqalarda yuqori natijalarni qo'lga kiritibgina reyting ballarini qo'lga kiritishdi. Oxirgisi mana shu litsenziya reyting ballarini yig'ish 30-iyunda tugadi deb aytgan bo'lsa, 28-29-iyun kunlari aynan Silk Road to Paris degan bir musobaqa Toshkentda o'tkazildi. Mazkur musobaqadagi natijalardan so'ng reyting ballari e'lon qilinib, yakunda 4 ta shohruh davlati bilan 5-inchi litsenziyamiz yengil atletika terma jamoasini hisobida bo'ldi. Endi boya ta'kidlab o'tganimizdek, sportchilarimiz Estoniya davlatida, shohruh davlatidan tashqari Estoniya davlatida shu iqlim jihatdan, tarbiyaviy jihatdan keyin dunyoning kuchli yengil atletikachilari olimpiya o'yini oldidan bu ham o'rganildi. Olimpiya o'yinlari oldidan aynan Estoniyada u yerda bir yaxshi sport bazasi bor yengil atletikachilar uchun. O'sha bazada boshqa xorijiy terma jamoalar bilan birgalikda so'nggi tayyorgarlik bosqichlarini amalga oshirishmoqda. Shohruh davlat aytganimizdek, Keniya davlatida dengiz sathidan shu 2 kilometrdan baland sharoitda xorijiy trenerlarning ko'rsatmasi asosida so'nggi tayyorgarlik bosqichlarini olib borishyapti. Musobaqalar 1-avgustdan 11-avgust kuniga qadar, ya'ni shu 11-avgust kuni marafon yo'nalishlari bo'yicha musobaqalar o'tkaziladi. Shu 28-29 iyul kunlari, ya'ni musobaqadan 2 kun 3 kun oldin sportchilarimiz o'quv mashg'ulot yig'inlaridan aynan Fransiyadagi Paris shahridagi Olimpiya shaharchasiga borib qo'shilishadi. Endi natijalar, medal bo'yicha gapiradigan bo'lsak, avvalo hamma sportchi o'zini oldiga yuqori natijani qo'yadi. Biz ham boshqa sport turlari kabi, boshqa yakka kurash sport turlari kabi O'zbekiston tarixida ilk bor yengil atletikadan olimpiya medalini qo'lga kiritishni juda ham istaymiz. Sportchilarimiz buni ustida juda qattiq ishlashyapti trenerlar bilan birgalikda. Yengil atletikada ishtirokchi jihatdan juda ko'plikni inobatga olib, saralash bosqichlari o'tkaziladi. Birinchi, ikkinchi guruhlarda saralash bosqichlari va eng kuchlilari final bosqichiga saralab olinadi. Avvalo bizga maqsadimiz medal, lekin avvalo saralash bosqichidan final bosqichiga chiqib olsak, u yo'q xudo xolasa, xudodan sportchilarimiz yuqori natija ko'rsatsa, biz ham medal umid qilib qolamiz.
Anvar aka, paralimpiyachilarimiz paralimpiya o'yinlarigacha bo'lgan davrda qayerda bo'ladi? Ular ham hozir ayrim sport turlarimiz, misol uchun muddatidan avval borgan hozir o'sha yengil atletikachilarimiz o'sha iqlim nuqtai nazaridan yaqinroq bo'lgan o'sha Boltiqbo'yi davlatlarida hozir o'quv mashg'ulotlarini olib borishyapti. Paralimpiya sport turlarimizda bu jarayon qanday kechyapti? Avvalo 2024 yildan boshlab hukumat sport vazirligi ko'magi ostida barcha sportchilarimiz o'quv yig'i mashg'ulotlariga jalb qilingan o'zbek ravishda bosqichma-bosqich. Aynan bugungi kunda shu Parij o'yinlarida ishtirok etuvchi sportchilarimiz, masalan, para yengil atletika sportchilarimiz ayni vaqtda hozir Angren shahrining shu Yangobod o'quv bazasida, shu bilan birgalikda para dzyudo sportchilarimiz ham o'sha yerda joylashgan. Ular para yengil atletikachilarimiz 13 avgust kuni para suzish sportchilarimiz bilan birgalikda Parij shahriga yo'l olishadi, ya'ni 2 hafta oldin siz aytganingizdek shu ob-havo sharoitiga iqlimiga shu ko'nikish maqsadida. Suzuvchilarimiz bugungi kunda shu Belarusning Brest shahridagi o'quv yig'i mashg'ulotlariga jalb qilingan. Para taekvondochilarimiz esa Koreyadan qaytib kelishadi va Qazalkentda yana o'quv yig'i mashg'ulotlariga jalb qilinadi. Shu bilan birgalikda para akademik eshkak eshish, ya'ni va para kanoe bu Polshada va para velosportlarimiz 10 avgustdan Ostona shahriga yo'l olishadi va u yerda o'quv yig'i mashg'ulotlarini davom ettirishadi. Aynan joriy yilning 26 avgust kuni barcha sportchilarimiz shu Olimpiya shaharchasiga jamlanadi. Shu Parij o'yinlariga ishtirok etish maqsadida va shu bilan qatorda mazkur o'yinlar 28 avgust kuni shu ochilish marosimida barcha sportchilarimiz ishtirok etadi. Shu yerdagi kimlar musobaqani boshlaydi, qachon boshlaydi va kimlar tugatadi? Ya'ni terma jamoa sportchilarimizdan olaylik va uning davomi sifatida sportchilarimizdan qanday natija kutamiz? Medal beradigan sport turlarimiz bor. Ayrim sport turlarimiz aytganimizdek faqatgina ishtirok bilan cheklanishi mumkin. Undan tan olishimiz kerak kuchimizni yoki imkoniyatlarimizni. Shundan kelib chiqadigan bo'lsak, nechta medal rejalashtirilyapti? 24 iyul kuni Xudo xolisa futbol jamoamizni birinchi o'yinni Ispaniya jamoasi bilan boshlab berishadi. 26 iyul kuni umumiy ochilishi bo'lib o'tadi. Olimpiya o'yinlarini 11 avgust kuni Olimpiya o'yinlari yopilishi va o'sha kuni og'ir atletikachilarimiz hamda besh kurashchilarimiz yakunlab berishadi. Medalga olish jarayoniga kelsak, albattaki 3 yil mobaynida tayyorgarchilik olib borganmiz hamma sport turlari bo'yicha. To'g'ri, asosiy bizda natija yakka kurashlardan bo'lsa, nasib qilsa Parij o'yinlarida boshqa sport turlaridan ham mana Xudo xolisa jamoaviy sport turimizdan medal olish ehtimoli katta. Bolalarimiz tayyor. Boshqa sport turlarimiz juda yaqin turishdi. Endi men shunchaki aytmoqchi emasmanki, olishadi, shuncha medal bo'ladi emas. Har bir sport turi bo'yicha yakka kurash sport turlari tushunarli. Rejasi bor, uni analitikasi bor, u qayerga qarab ketayotgani bor. Lekin bu sport. Olaylikki, Olga Zabilinskaya velosport sport turi bo'yicha ilk marotaba O'zbekiston shanini yakkalikda himoya qiladi. Ya'ni Tokioda ishtirok etgan u deb savol bo'lishi mumkin. Tokioda guruh poygasida ishtirok etgan, bu yakkalikda. Yakkalikda misol uchun 32.4 km yuradi. Lekin buni analitikasi bor, tayyorgarchiligi bor, farmakologiyasi hammasi qo'yilgan. Bosqichma-bosqich trassaga qarab turib, ya'ni o'sha yo'l poygasi qay darajada qanaqa balandlikda bo'ladigan qilib shunaqa tayyorgarchilik olib borilgan. Borilyapti ham. Lekin bu sport albattaki u har xil holat bo'lishi mumkin, lekin Xudo xolisa hammasiga reja tayyorlanmoqda. Shu yakka kurashlardan boshqa sport turlarimizda velosport bor, iqtidorli qizimiz Zaydab Daybekova bor, qilichbozlik Nazlimov Vladimir Aliverich degan olimpiya chempioni puxta o'zi qaramog'ida hamma raqiblarni o'rgangan holatda, to'g'ri tahlil qilgan holatda tayyorgarchilikni birgalikda olib borishyapti. Undan tashqari mana aytaylikki, akademik ishimiz yo'nalishi bo'yicha qizimiz juda puxta tayyorgarchilik qilyapti u ham. Hammasi bosqichma-bosqich bo'yapti. Albattaki bu sport, aytadiyu, sportda har xil holat bo'lishi mumkin, lekin insoniylik sportchi qilinadigan holati jamoa bitta mexanizm bo'lib ishlanadigan holatda sport vazirligi barcha mutasaddi tashkilotlar, barcha mutaxassislar, murabbiylar bilan birga targ'ibchilikni olib boryapmiz. O'ylaymanki, boshqa sport turlaridan ham medalni shodasi bo'ladi.
avvalgi yillardagi natijadan yaxshiroq natija qo'yilyapti, to'g'rimi? Umumiy olib qaraganda. Endi natija qo'yilishi to'g'ri, nimaga qo'yilmaydi? Chunki hamma sharoitimiz bor. Nima kamchiligimiz bo'ldi degan. Sport inshoot zallarimiz yildan yilga ochilib boryapti. Har bitta nechta qaror har bir sport turi bo'yicha, ko'pgina sport turlaricha hurmatli prezidentimiz tomonidan imzolab, tasdiqlab berildi. Hamma puli, mablag'i, sharoiti yaratib berildi. Albattaki, natija hamma sharoitdan kelib chiqqanda natija ko'proq bo'lishi kerak. Nimagaki sharoit bor. Yakka o'sha tayinlanayotgan sportchiga emas, uni murabbiysiga sharoiti bor. Un bilan qarashayotgan boshqa sportchilarga iqtidorli sport hammaga sharoiti bor. Albattaki, buni unumli, maqsadli, to'g'ri foydalangan holatda o'ylaymizki, tayinlangarchilikni oxiriga yetkazamiz va natijani Tokioga nisbatan ko'proq bo'lishini rejaga asosan harakat qilamiz. Va ko'pchilik uchun qiziq, misol uchun bir necha bora Parij shahrida bo'ldinglar, misol uchun u yerda yaratilgan sharoitlar bilan bevosita guvoh bo'ldingiz. Sharoitlar qanday? Misol uchun avvalgi, misol uchun Tokio olimpiadasi, Rio olimpiadasida misol uchun ishtirok etgansiz, bevor ko'rgansiz, ya'ni Parij tayyormi hozirgi sportchilarga yaratilgan sharoitlardan? Va O'zbekiston delegatsiyasi qachon borib, qachon joylashadi, qayerga joylashadi? Parij o'yinlariga qabul qilishiga hamma sport turlari bo'yicha umumiy holatda olib qarasa yomon emas, tayyor. Joylashuv masalasiga kelib chiqsa, 16-iyul kuni umumiy birinchi delegatsiyamiz uchib ketadi, ya'ni tarkibimizda Milliy Olimpiya qo'mitasidan, Sport vazirligidan oldinroq borib, tashkillashtirib, hamma masalalarni ko'rib chiqib, joylashuv joylaridan tortib turib, hamma masalalarni ko'rib chiqib, 23-iyul kuni asosiy delegatsiyamiz uchib ketadi. Lekin ungacha xabaringiz bor, iqlim sharoitini o'rganib chiqish maqsadida, unga moslashish maqsadida va o'sha yerda tajriba almashish maqsadida ko'pgina sport turlarimiz Fransiya davlatida xalqaro o'quv yig'in mashg'ulotlarini hozirgi kunda olib borishyapti. Qayd etish kerakki, bu Olimpiya va Paralimpiya o'yinlarida nafaqat sportchilarimiz, balki hakamlarimiz ham ishtirok etadi. Bir necha sport turlari bo'yicha O'zbekiston o'z hakamlari bilan ishtirok etib qatnashadi va ularning ham ishtiroklarini biz kuzatib boramiz va yana bir ma'lumotni aytib o'tishimiz kerak. O'zbekiston Milliy Televizion kompaniyasi aynan Olimpiya va Paralimpiya o'yinlarining translyatsiyasini sotib olgan. Bevosita tomoshabinlarimiz Sport kanali va umuman Milliy Televizion kompaniyasi tizimidagi telekanallar orqali shu barcha o'zbekistonlik sportchilarning ishtiroklarini kuzatib borishlari mumkin bo'ladi. Bugun biz musobaqa avvalidan suhbatlashdik, ya'ni qanday natijalar kutilyapti deb. O'ylaymizki, aynan musobaqa yakunlangandan so'ng yana bir mana shunday studiyalarda ularning yutuqlarini muhokama qilish, ularni g'alabalar bilan tabriklash barchamizga nasib etadi va boya aytib o'tganingizdek, undan oldingi avvalgi olimpiadalarda qo'lga kiritilgan natijalardan unda ko'proq natijalarni qo'lga kiritishadi va barchamiz bunga tilakdoshimiz, umid qilamiz, duo qilamiz, chunki ular vatandoshimiz, O'zbekiston bayrog'ini jahon arenalarida ko'tarishadi. Bundan hammamiz g'ururlanamiz, faxrlanamiz. Bugungi studiyaga tashrifingiz va bizga bergan ma'lumotlaringiz uchun o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Bizni kuzatishda davom eting. Salomat bo'ling. Rahmat.